sizlar so'radinglar, mana shu videoni chiqaryapman. Bugun Xushnudga, то есть Benziga, mana siz o'zingiz aytadigan Benziga savollar beramiz i Xushnud hammasiga javob berib chiqadi. Qachon, qayerda tug'ilgansan? Toshkent shahrida, Eski shaharda, 2000-yil tug'ilganman. Sen tug'ilgansan. Mashina o'zingnikimi? Da. Qachon olgansan mashinani? Mashina 2 oy oldin. Necha pulga? 24 mingga aylandi. 24 mingga aylandi. 24 ming pulni qayerdan olding? Na oldin Nexus 3 bor edi, o'shani sotib olgandim boshda. Nexus 3 qayerdan keldi? Nexus 3 mi Shetsiyada o'ynaganda 2-chi ligada oylikni yig'ib olganman. Biz Nexus 3 sotib, ozgina qo'shib shtachkani olding. Zdorovo. Xushnud, Benzi. Futbol necha yoshingda boshlagansan? Futbol 6 yoshimdan boshlaganman. 6 yoshingdan. Qaysi komandada o'ynashni boshlagansan? Boshda 6 yoshimdan Spartak, Paltakor, Dormo, Bunyodkor. Bunyodkor o'zi Majoshkami, milliy ligami qanaqadir? Bunyodkor Majoshka 2-chi liga. Majoshka 2-chi liga. Keyin o'zi Shetsiya 19 dan 2-chi liga. 2-chi liga. Shetsiyada necha yil o'ynading 2-chi ligada? Shetsiyada 2-chi ligada 3 yil. 3 yil o'ynading, o'zi 3 года. Nechta gol urding 3 yil ichida? Ну, примерно. Статистика қалыс тұрған болы. 20-тан көп ма? 20-тан көп, да. Нема үшін анонс бойысты 11-ші номер тәрлігенсі? Шүкі шетседі, ақырғы сезоным шо 11-ші номер. 11-ші оққан, ескіттен оқардың, чапа қайлы Димария да оқиған. Узыма чапа қай болған. Чынарлы. Так, еще такой вопрос. O'zbekistonni Oliy ligasida o'ynash yoki Yevropada bankda o'tirish, qaysi birini tanlagan bo'lardi? Yevropada bankda o'tirish. Yevropada. Ну, зато честно. Так, еще такой вопрос. O'zingni shu будущийни anon futbolchi qanaqa ko'rasan? Командан ике, шу командан билан эң тепасига чыгыш шу мизинин футболда номер 1 болуш. Эң тепасига чыгыш сан үчүн бу неме? Шу мизинин футбол азыр бүтүн дүйнөдө ровожланган. Биринчи болуп шу Россияда. Россиянын командаларынан биринчи шу номер 1лар азыр Россияда. Командалар чемпион болуш. Россиядаги шу турнирге бизге Qachon borishimiz mumkin deb o'ylaysan? Boramizmi вообще? Boramiz. Dog'li Skengil, surasini boramiz. Qaysi shaharlarda bo'lgansan O'zbekistondan tashqari? O'zbekistondan tashqari Sochi. Sochi. Sochi normal tema, кстати. Ispaniya, Norvegiya, Shvetsiya. Ispaniya, Norvegiya, Shvetsiya. Norvegiyada nima qilgansan? Norvegiya aylangan. Borgan. Испанияда чи? Испанияда команда билан зборга борганмиз 2 ҳафтага. Команда билан зборга борганмиз. Сайз Барселона ўйнаган, Севилья билан ўйнаган эса. То есть легендаларни. Я тушманман, лекин Барсага тушганман. Педри, Гави билан ҳаммасини кўргансан. Гави, да. Ҳаммасини кўрган. Понятно. Профессиональный футболдан ҳозир предложение келса, кетасанмы профессионал футболга или анонс бойсда қоласанмы? Lekin hozir savol. Hozir javob beradigan savol emas. Qog'ozga qarab tez-tez qiladigan narsa bu. Kontrakt kelgandan keyin. То есть hamma narsani o'zining narxi bor demoqchisan bu gaping bilan. Oldingda sumka turibdi. Ichida necha pul bo'lishi kerak? Sen unwanted boys'ga xayr deyishing uchun. Ko'p bu qancha? 5000 dollar. O'ylab ko'rsa bo'ladimi? 5000 kam. Xo'p, qancha so'ragan bo'lardi? 1 yildan keyin anon bo'yicha o'sha pulni topsa bo'ladi 5000. 7000 deydi hozirgi momentda. Mana hozir ertaga berishyapti 7000. Ha, 7000 kam. 10. Oxirgisi 10. 10 ga takuzi qog'ozda 10 turgan bo'lsa o'ylab ko'rsa bo'ladi. 10 ga to'y o'ylab ko'rsa bo'ladi, to'g'rimi?
Arvash. Majdaka, bizan trener, ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Unwanted boys uchun o'ynayotgan roli Majdakani. Qanchalik важно или важно emas, kerakmi u odam или нет? Majdakani rollari на самом деле очень важны, chunki hamma o'zat qiladi, chunki oldin trenerimiz bo'lganlar Majdaka bunyodkorda o'ynaganimizda shuncha ko'pchilik taniydi va hurmat qiladi. Ana shu. Islom unwanted boys uchun bu lider, kapitan. Karen. Karen, Mia. Mia. Joy. Joy, ям лидер, ikkinchi kapitan. Хорошо. И Руся, ko'pchilik tanimasa kerak, но раз мы qo'yamiz. Что думаешь вообще вот насчет Руси? Тони Кросс. Тони Кросс. Футбол o'ynaganingda вот eng ko'p fanat nechta tushgan stadionga? Eng ko'p fanat mash oxirgi o'yinda tushdi. Oxirgi o'yinda. То есть 4000 tadan ko'p bo'lgan auditoriyada o'ynamagansan ish. Yo'q. Aha, 4000 ta eng ko'pi. Oxirgi o'yin jo bilan. Xushnud, вот ko'pchilik qiziqyapti, то что futboldan tashqari nima ish qilishing bilan i nech pul topasan? Futboldan tashqari event organizatsiyada ishlayman. Ya'ni bu organizator bo'lib, tadbirlar, konferensiya organizator qilamiz. Aha. I nech pul topishimmi oyiga? Ashsilka bo'yicha o'tsanglar, o'tsanglar bo'ladi. Всё, хорошо. Xushnud Shvetsiyada o'ynagan, endi в любом случае qanaqadir yulduzlarni ko'rgan. Вот, bu ham sizlarga qiziq bo'lishi mumkin deb o'ylayman. O'shaning uchun qanaqadir yulduzlarni ko'rgan bo'lsang, shuni aytib bersang. Shvetsiyada o'ynayapsiz, Shvetsiya qanaqalarni ko'rganman? Valistani, Aleksandr Isak, Newcastle'da o'ynadi. Aha. Emil Forsberg. Aha. Shvetsiya. И Ларсен, да, скорее всего? Да, Ларсен. Легенда. O'zbekiston bilan Shvetsiya o'ynaganda, san Shvetsiyadami? Da, da. Endi O'zbekistonda. Ha, stadiondan ko'rib tomoshabinimiz bo'ldi. To'g'ri, Shomani ham ko'rgansan. Da. Yana kim bilan bo'lganmiz ana, Zaminskidan. Polyada. Masharipov bo'lgan. Masharipov, Shoman. Da. Вот так вот. Так. Mana videoyimiz ham tugadi. Qanaqadir savollaringiz qolib ketgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Telegram kanalimda chiqaraman u savollarga javobni. Вот, keyingi video kim bilan bo'lishni xohlagan bo'lardingiz? Osha odam otini yozib qoldirib ketinglar kommentariyada.